bergan jonivor. Panda. Nima? Panda. Fil. Javobni qabul qildik. Juda ham adashmasam 10 songina savol bergan edim. Azizbek, bu safar ham noto'g'ri javob berdingiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qo'ng'iroq uchun tashakkur. Bizni tinglaysiz, davom eting. Aynan bu savolning to'g'ri javobini Kung Fu Panda. Bo'lamiz. Va alaykum assalom. Dasturda xush ko'rdik. Yo'q, tushunmadim. Xitoyning grant hisoblangan jonivor. Panda. Ajdarho. Javobni qabul qildik.